bismillahir rohmanir rohiym nusrat va tamkin fihi darsidan o'qiyotgan mavzularimiz tamkin ortidan ko'zda tutilgan g'oyalar haqida gapirayotgandik o'tgan darsda tamkindan ko'zda tutilgan g'oyalar birinchisi islomiy davlat jamiyat tiklash ekanligi va buning poydevorlari haqida gapirdik ya'ni islomiy qonunchilik islomiy hukumat islomiy hokim islomiy solih va muslih jamiyat shakllantirish birinchi <imans> maqsad mana shu degani ikkinchi maqsad islomiy nizomni qoim qilishlikda asoslari bo'ladi ya'ni islomda o'zgarmas yirik yirik qonunlar bu qadimdan o'zgarmas bo'lib kelgan faqatbu bugungi bu kunda rasul ummatiga emas misoli maslahat adolat va hokazo shunga o'xshagan narsalar mana shularni qoyim qilish uchun islomiy davlat tiklanadi ya'ni tamkinga erishiladi g'oyat g'oya shu tamkinga erishishlikni ortidan ko'zda tutilgan ikkinchi g'oya <laughs> mana e shu bo'ladi islomni o'zgarmas qonunlaridan biri shuro ya'ni ishlar maslahat bilan qilinishligi musulmonlar o'rtasida bu narsa faqat musulmonlarda chiqqan narsa emas odamzod o'zi bu narsani qanday bir yaxshi ish ekanligini yaxshi biladi maslahat bilan bo'lishi kerakliginida ishlar har qanday hodisada xalqlar qadimdan maslahat bilan ish qilishgan arablarda ham bo'lgan forsda ham bo'lgan misrliklar de, hind deysizmi de, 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 rum xitoymi de, va boshqa fir'avnlar hattoki masalan oddiy bir fir'avn muso alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'la turib atrofidagi ayonlariga qarab zaruni aqtul musa robbah deydi qo'yinglar shu o'ldirayni musoni shu robbisiga duo qilsinchi men qo'rqyapman bu kelib olib sizlarni dinlaringni o'zgartirishligi yer yuzida bir fasodni zohir qilishligidan deyapti hatto fir'avn ilohlikni davo qilgan mana bu tog'ut maslahat qilgan qarang atrofdagilar bilan endi bugungi kunda musulmonlar bataqalo bi hislatga ega bo'lishligi kerak boshimcha bo'lmasligi kerak islom maslahat ustiga qoyim bo'ladi mana shunday islomda maslahat shu darajada ahamiyatliligi uchun bitta sura bor qur'onda shuro surasi deyiladi maslahat surasi deb nomlangan tasavvur qilyapsizmi bunday deb nomlanganligini sababi o'sha surada maslahat haqida oyat kelgan oyati musulmonlarni ishlari o'rtalarida maslahat bilan bo'ladi degan oyat kelgan qur'onda shu oyatni olib o'sha sura shu bilan nomlangan ularni ishlari o'rtada maslahat sure bilan bo'ladi deak olloh taolo qur'onda haligi bilqis qissasini sulaymon alayhissalom bilan zikr qilganda bilqisdagi maslahatni ham ma'qullab u vaqtda o'sha kofira bo'lgan bo'lsa ham uni so'zini qur'onda keltirgan ya'ni sulaymon alayhissalom maktub jo'natdilar bilqisga uni ollohga yolg'iz ollohga ibodat qilishga chaqirib da'vat qildilar bo'ysunib kel dedilar shunda bilqis aytganki maktubni ko'rib atrofidagilarga ulqiya ilayya kitabun karim menga bir judayam ehtirom bilan bir maktub tashlandi degan bu maktub sulaymondan keldi bismillahir rohmanir rohiym debdi musmenga oliylik qilmasdan musulmon bo'lgan hollaringda kelinglar meni oldimga debdi sulaymon ya'ni bilqis maktubni atrofidagilarga o'qib beryapti shunda bilqiys atrofidagilarga aytgankiey jamoat ayonlar deyapti ya'ni meni bu ishimda menga fatvo beringlar ya'ni maslahat beringlar men biror ishni uzil kesil qilmayman sizlarni guvoh qilmagunimcha deyapti shu joyini qarangda mana bilqisni so'zi naml surasini o'ttiz ikkinchi oyatida kelyapti ollohni so'zi asli ya'ni olloh shuni bizga aytib beryapti holbuki unda u quyoshga sig'inadigan kofira edi lekin olloh shuni iqror bo'lib ma'qullayapti ayol kishi bo'lsa ham shunga farosati yetgandi biror ishni atrofidagilar bilan maslahat qilmasdan uzilkisil qilmasdi shu uchun boshliq qilishgandi ui holiu atrofidagilar aytishdiki qarangki lekin shu atrofidagilardan ko'ra bil farosatliroq ekanda atrofidagilar chunki katta gapiryapti biz juda quvvatlimiz juda qattiq kuch egasimiz ya'ni qo'rqmang urush desangiz urushaveramiz demoqchida ular lekin oxir oqibat ish o'zingizga havola baribir uni o'zini mana farosatlik deb bilishyaptida rostdan ham shunday o'zingiz qarang nima buyruq qilsangiz shu deyapti atrofidagilar demak mana shu maslahat ummatni birlashtirib turadi mana qarang aks holda bir ayol kishini yigirmata erkak masalan olloh biladi endi nechta bo'lgan ular yigirmata bo'lsin o'ttizta bo'lsin hammasi bunday boshlig'likka nima bo'lganda ham yaraydigan odamlar vazirlar katta katta hokimlar ustiga bitta ayolni bosh qilib siz nima desangiz shu deb turadigan darajaga qanday borgan bu ayol bitta Ay, ayol kishiga ya'ni siz nima desangiz shu deb turadigan darajaga qanday bu darajada atrofdagilarni ko'ngliga kirgan bu ayol bilqis sabab u ayolda mana shunaqangi o'zbilarmonlik xislati yo'q edi menman faqat degan men aytganimni qilasan mana shunaqangi odam hammani yo'qotadi atrofida meni aytganim gapim gap sen kim bo'libsan nima hali sen seninga tiling chiqib qolibdi deydigan odam atrofda hammani yo'qotadi bilqis atrofidagi shuncha odamni jamlab ularga podshoh malika bo'lib turganligini siri ana shunda edi atrofidagilarni ehtirom qiladi fikrini eshitardi ulardan ham qarang aytyapti mana men biror ishni uzil kesil qilmayman sizlarsiz deyapti ana shu uchun ular uni boshiga qo'yib yo'q sizga havola baribir -bar, oxir oqibat qaror deb yana uni o'ziga qabul qilishyapti qarorni unga topshirishyapti ya'ni, top yani. demak musulmonlarda mana shunday bo'lsa amirga xalifaga bo'ysunish unga nisbatan musulmonlar ko'nglida gina saqlamasligi bu bilarmon o'zi bilgandan qolmaydi deb unga qarshi chiqmasligi ana shunaqangi bir foydalar kelib chiqadi shu'ron ortidan ya'ni ya'ni shuro degani maslahat demak shuro maslahat bir nizomini olish islomda mana o'zgarmas nizom islom mana shunga hozir ishora qilyapti quron saba malikasini qissasidan ishora qilyapti bu shuro hokimni zimmasida vojib bu islomda ya'ni hokimga u xohlasa maslahat qiladi xohlasa o'zicha qaror qabul qiladi unaqa vakolat berilmaydi hokimni zimmasidagi vojib aksar ulamolar fuqaholar mana shunday degan vojib degan hokim uni tark qilishligi halol emas gunohkor bo'ladi va o'zini rayiga o'zicha alohida bir ega bo'lib olishligi ya'ni men bilaman o'zim deb bilgancha hukm chiqarishligi joiz emas musulmonlar bilan maslahat qilmasdan ahli shuro bilan albatta butun xalq bilan qilinmaydi maslahat uni o'tamiz biz ahli shuro bo'ladi maslahat qilinadigan ya'ni ulamolar hay'ati o'shalar bilan maslahat qilinadi xuddi shuningdek ummati islom mana shunaqa hokimlarga sukut qilib o'tirishligi ham halol emas mana hokimlar mustabid bo'lib ketdi hammasi o'zbilarmon bo'lib bilgan hukmini chiqarib yotibdi aytdiku mana hattoki o'zini yigirma yillik prezident qilib saylayapti xalq esa indamay ovoz berib shunga ma'qullab zo'rsiz deb sajda qilib yiqilib o'tiraveradiha halol emas aytdiku chunki hokimni xalq ustidagi haqqi hokimni xalq to'g'rilab turishi aks holda masalan bugungi kunda qarangda ummat hokimlardan chirqillaydiyu bezor bo'lib zulm qilyapti meni haqqimni bermayapti deb ana shu ummat o'zicha qiyomatda men borib bu hokimdan haqqimni olaman deb o'ylaydi to'g'ri oladi ham lekin u hokim ham o'z navbatida bu xalqdan haqqini oladi o'sha hokim xalqqa zulm qilganligi uchun ertaga jahannamga otilsa kelib birinchi o'rinda xalqni yoqasidan tortadi ana shu hokim ey olloh mana shular meni ko'tar ko'tar qilib meni to'g'rilamagan ekan deydi uni haqqida chunki hokimni haqqi xalq uni to'g'rilashligi meni kerak bo'lsa o'shanda majburlab bo'lsa ham menga kerak bo'lsa shunda qarshi chiqib bo'lsa ham meni shunda bir to'g'rilashmagan ekan menga aytishmagan ekan deb xalqni yoqasidan tortadi uni haqqi u chunki bu yerda hozir xalq o'zicha men mazlumman qiyomatda bor hokimdan haqqimni olaman deb yuribdi hokim ha, esa ulardan oladi hali u uchun esa mana shunday bo'lmasligi uchun hokim kelib ertaga sendan haqqini olmasligi uchun sen unga bugungi kunda dunyoda hujjatni qolim qilishing kerak yetkazishing kerak ya'ni haqiqatni maslahat bilan ish qil o'zbilarmon bo'lma deb unga chiroyli uslubda bu narsani yetkazish kerak va o'zicha rayiga mustaqil bo'lib olishligiga yo'l qo'ymaslik kerak deyapti mustabid bo'lib ketishligiga agar shunaqangi ishga qadam qo'ysa hokim mustabid bo'lib katta bir munkarni qilgan bo'ladi unga inkor qilish lozim bo'ladi rasululloh alayhi vaalamni so'zlarida kelgan chunki imom muslimdagi hadis hadisdeganlar kim bir munkarni ko'rsa qo'li bilan o'zgartirsin qodir bo'lmasa tili bilan o'zgartirsin aks holda qalbi bilan yomon ko'rib tursin eng zaifi iymon o'sha bo'ladi deyaptilar mustabid hokim gunohkor shuroni tark qilsa maslahatni ummat ham gunohkor unga amri ma'ruf qilib nahi munkar qilmaganligi uchun ya'ni nima qilyapsiz o'z bilamonlik qilib demaganlig uchun va ummat agarda bir kishini qalbidek bo'lib birdam bo'lib birdamlikni lozim tutsa uni chetlatib tashlashligi ham kerak hattoki deyapti o'shanaqangi o'z bilanmon hokim agar ummat bir bo'lsa ya'ni ummat undan xalos bo'lishi kerak uni zulmidan va mustabidligidan xalos bo'lishi kerak balki shariat ularga ummatga mana shu narsani farz qiladi ibn rahimaulloh aytgan ekanlar shuro islom shariati qonunlaridan va qat'iy hukmlaridan kim ahli ilmlar bilan va dindorlar bilan maslahat qilmasa uni chetlatib tashlash vojib bo'ladi deyaptilar vojib deyapti qarang bu narsada ixtilof yo'q degan ekanlar har chiqarilayotgan qonun masalan qarang bugungi kunda parlamentda diniy idora vakillari o'tiradimi dindorlar yo'q umuman o'rin yo'q dindorlar o'sha masjidga o'zi diniy idorangni qil bor hatto diniy idora aytayapti diniy idora o'zi mustaqil bir vakolat deyapti davlat unga aralashmaydi u davlatga aralashmaydi deyapti shunday bo'lganda ham qaniydi asli yolg'on davo bu to'g'ri diniy idora dindorlar davlatga aralash olmaydi lekin davlat diniy idoraga aralashadi noinsoflik bu hech bo'lmaganda to'liqligicha mustaqil bo'lsa ham qaniydi lekin aslida u ham kifoya emas aslida diniy idorani vakillari dindorlar parlamentda ishtirok etishi kerak ular qonun chiqarishda qaror qabul qilishlikda nafaqat ishtirok etishligi balki oxir oqibat qaror o'shalarga havola bo'lishi kerak ulamolarga ya'ni dindorlarga aks holda unaqangi hokimni chetlatib tashlashlik vojib bo'ladi deyapti bu narsada ixtilof yo'q ulamar o'rtasida bu mening gapim emas bu ibn arhmhni gapi u kishini ham o'zini gapi emas qur'on hadisdan ulamolar ittifoqidan gapiryapti bu yerda hanafiy ulamolardan jassos aytadilar rahimaulloh mana bu qur'onni tafsir qilib tafsirida amruhum shuro baynahum oyatida aytganlar ularni ishi musulmonlar ishlari o'rtada maslahat bilan bo'ladi degan oyat tafsirda aytyaptilarki mana bu dalilki maslahat qay darajada yuqori mavqega ega ekanligi chunki mo'minlar ishi o'rtada maslahat bilan bo'ladi deganda olloh maslahatni iymonga bog'layapti demak go'yoki mo'min odamga unaqangi o'z boshimcha bo'lish maslahatsiz bo'lish u mo'minni ishi emas degani mo'min borki maslahat bilan ish qiladi va namozni qoim qilishlikka qo'shib keltiryapti mana bu narsaga biz buyurilganligimizga dalil demak aytdikku qur'onda axir bitta sura bor shunaqa bu sura yana makki sura shuro surasi bu demak islomda asl asosdan makkadan yani, kelgan hukm ekanligiga dalil bu narsa <tuhir> ibn ashur tohirashur aytadilar jassosning kalomini mana majmuasidan ko'rinib turibdiki hanifa hanafiylar mazhabida shuro vojib amirlar zimmasida ya'ni va har qanday musulmonlar o'zlarini ishlarida ham oddiy oddiy kichkina kichkina ishlarida ham shuro vojibyai imom navaiy rahimaulloh aytadilar bizni ashoblarimiz bo'lsa ya'ni shofiylar shuroni vojib bo'lganmi rasulullohga ham vojibmi <laughs> yoki sunnatmi u kishini haqqida bizni haqqimizda ham shunday bo'lgandek deb ixtilof qilishgan ya'ni alloh taolo rasulullohga ham buyurgan hattoki shuroni maslahat ish qilishlikni maslahat bilan ish fil amr degan hamma ishda işte sahobalar bilan maslahat qiling degan endi rasulullohga ham hatto vojibmi yoki sunnatmi bizni haqqimizda ham xuddi shunday ya'ni vojibmi sunnatmi ulamolar ixtilof qilgan sahihi shuki deyapti vojibligi deyapti hammaga vojib tasavvur qilyapsizmi rasulullohga ham hattoki maslahat bilan ish qilish vojib bo'lgan agar bir odam o'z bilarmonlik qilishga huquqi bo'lsa rasululloh huquqi bo'lardi rasululloh huquqlari bo'lardi chunki u kishiga vahiy keladi u kallalardangina gapirmaydilar u kishi lekin rasululloh ham hattoki o'zlaricha bilgancha qilib hukm qilishga yoki ish qilishga haqlari yo'q bo'lgan olloh u kishiga shavirum maslahat qil deb buyuryapti buni rasululloh faqatgina aytib qo'ymaganlar balki haqiqatda hayotlarida amal qilganlar mana badr jangida nima qilamiz deb maslahat qilganlar ansorlardan bir javob kutganlar va e, uhud jangida nima qilamiz deb maslahat qilganlar madinada o'tiramizmi tashqariga chiqib urushamizmi qandaq azobni <gazodda>, maslahat qilganlar nima qilamiz qandaq kovlaymizmi ka tashqariga chiqib urushamizmi yoki ahzoblar bilan nima qilamiz maslahat bilan mana ana shu handaq maslahatdan chiqdi salmon al foristiy maslahat berdi yo rasululloh handaq dedi ko'ryapsizmi maslahat bilan ish qilganlar rasululloh hattoki endi boshqani qo'yaverasiz allomay zamon bo'lsa ham hech kim bilmagan narsani men bilaman desa ham o'z bilarmonlik qilishga huquqi bo'lmaydi uni demak imom navoiy shuni aytyaptilar mana vojib deyaptilar hammaga vojib shuro chunki alloh taolo rasulullohga buyurdi vaamr qur'onda aytdi ishlarda odamlar bilan sahobalar bilan maslahat qiling dedi mana bu amr esa jumhur ulamolarda usulchilarda vojiblikni taqozo qiladi shayx islom islomaytgan ekanlar valiil amir maslahatdan behojat bo'lishi mumkin emas ya'ni men o'zim bilaman deyishligi chunki alloh taolo bunga buyurgan payg'ambar sallallohu layhi vasallamni deyaptilar yuqoridagi oyatoliy muron surasi bir yuz ellik to'qqizinchi oyat af eting ularni xato kamchiligini sahobalarni deyapti va ularni haqqiga istig'for ayting alloh sizlarni deb va ular bilan ishlarda maslahat qiling agar keyin bir qarorga kelsangiz ollohga tavakkal qiling albatta alloh tavakkul qiluvchilarni yaxshi ko'radi deyapti endi qarang odatda o'z bilarmonlar qayerdan chiqadi men bilaman o'zim deydiganlar boshqalarni bir xato kamchiligini ko'rib qolgan bo'ladi ba'zilarni xatosini ya'ni o'zi bilib bilmay qilgan xatolarini fikrlashdagi xatolarmi uslubdagi xatolarmi ba'zilar esa kerak bo'lsa haqiqatda bir masiyat gunohini ko'rib qolgan bo'ladi faxshinimi bir uni haromxo'rligini bir g'iybat qilib o'tirganini masalan nimasidir ko'rib qolgan keyin o'zini o'sha xislatlarni qilmasligini ko'radida <cure> ya'ni men go'yoki unaqa emasman deb ulardan keyin fikr olgisi kelmay qoladi or qiladi o'zicha o'ylaydiki men o'zim to'g'ri topaman chunki mana haromxo'rlar mana o'zi kecha ham kalla qo'yuvdi bir de. mano deydi u bugun nima derdi yana o'sha gapda yana o'shanaqangi bir ahmoqlikda aytadida deydi b posiqdan posiq fikr chiqadida o'zimizda shunaqa gap borku odamlarda ham bo'lardi deydi -de. ana shu oyat shu narsaga rad beryaptiki agar bir odamdaa xato ko'rib qolsangiz gunoh <güiesen> <gü ko'rib qolsangiz <impose> bu degani u bilan endi maslahat qilib bo'lmaydigan odam ekan u degani emas yoki bir marta bergan maslahati noto'g'ri chiqsa o'tgan safar bir qovun tushiruvdi yana shunday endi bir qonun tushiradida degani emas bu yoki bir odamda bir fisqni ko'rib qolsangiz masiyatni fosiqdan fosiq fikr chiqardia nima chiqardi boshqa deb maslahat tark qilinadi degani emas bu shuning uchun ham olloh rasuliga aytyaptikideyapti siz uni avf eting avval qovun tushirgan bo'lsa endi ya'ni kechiring va uni xatosini ko'rib qolgan bo'lsangiz gunohini haqqinga istig'for aytingda yana maslahat qiling o'sha bilan deyapti demak siz kerak bo'lsa avliyo bo'lsangiz ham bir posiq deb o'ylasangiz ham bir odamni yoningizdagi maslahat qilishingiz kerak o'sha bilan men o'zim bilaman degan narsa yo'q mana afzal odam bo'lsangiz ham demak mavzul bilan maslahat qilishingiz kerak rasululloh chunki afzal odam olloh o'zi aytyapti ha xatosi bor kamchiligi bor deyapti lekin maslahat qilsin o'sha bilan qilsin'bizda hozi yo'q mana shu narsa yuqorida aytdikku axir fir'avnda bor edi bu bo. fir'avn o'zini ilohman deb turib lekin atrofidagi ayollar bilan maslahat qilardi lekin bizda yo'q u musulmonlarda hozir hamma o'zini men haqman deydi o'zim bilaman men nima qilish kerakligini paloncha bilan bir maslahat qilmaysizmi desa u palonchaning kechagina nima qilib yuruvdi deydi ani ana shu nima qilib yurgan bo'lsa ham maslahat qilinadi alloh chunki shunga buyuryapti u qilib yurgan ishiga esa istig'for aytib qo'yasiz alloh kechirsin uni yani. deb endi maslahat qilgandan keyin masalan un o'nta kalla bo'lsa o'n xil fikr bildiradi albatta lekin oxir o'sha o' fikrda bittasini tanlab azmi qaror qilish ana shu boshliqqa havola keyin chunki o'sha o'nta fikrni avval boshliq bilmagan bo'lishi mumkinda bitta fikrni o'ylab o'za zo'r deb o'tirgan bo'lishi mumkin keyin qarasa o'n xil fikr bor bu yerda yaxshirog'i chiqqan bo'lishligi mumkin ana o'shanda o'sha bittasini oladida azmi qaror qiladida allohga tavakkal qiladi ana undan keyin dovdirab o'tiravermaydi boshliq qaysisini olsam ekan bularni fikrini deb shuning uchun ham olloh aytayaptiki bir narsaga azm qildingizmi endi dovdramasdan allohga tavakkal qiling alloh albatta tavakkul qilulani yaxshi bo'ladi deyapti dovdiramasdan degan joyini men o'zimdan aytdim oyatda yo'q kimdir buni qayerdan oldi buni demasin chunki azm qiling degani shuni taqozo qiladi dovdiramaslikn degani yoki allohga tavakkul qilish degani ham shui taqodo qiladi shuroni bir qancha ulamolar shuning uchun ham vojib degan endi buni mavzusi mana alhamdulillah ahamiyati tushunarli bo'ldi qur'onda bitta sura bor dedik shunga alloh shuni bilqisda maqtadi dedik hatto fir'avn maslahat qilgan ekan dedik ishlarida mana musulmonlarga esa xos buyruq bu hatto payg'ambarimizga ge buyurilgan ekan dedik boshqalar bo'ladi shuning uchun buni ahamiyati inshaalloh tushunarli bo'ldi mavzuni to'liq o'qib o'tirishga hojat yo'q faqat shu shu'roni ortidan kelib chiqayotgan natijalar haqida yana gapirgan ekanlar shuni bir o'qib o'tamiz birinchisi shuroni foydasi hokimlar yoki boshliqlar raislar ko'p holda ular tuyg'uga berilib ketadi ya'ni haligi bunday hokimlikda uni odamlar ko'tar ko'tar qilavergandan yoki o'zini kuchi bor deb o'ylab his tuyg'uga berilib ketadi gohida hissiyotga o'shanaqa hissiyot bilan qaror qabul qilib yuboradi gohida ya'ni yuqorida bilqisham atvorlariga qarang agar bilqisni atvolariga qo'yib bersangiz o'sha yerda harob qiladi hamma joyda ya'ni atbolar aytyaptiki bilqisda h bizni kuchimiz bor quvvatimiz bor bir buyruq qiling yo'q qilib yuboramiz sulaymonmi kim bo'lsa ham demoqchi ular agar shunaqangi ahmoqlik bilan hozir hissiyot bilan qaror qabul qilganda bilqis albatta halok bo'lib ketardi sulaymon alayhissalomga kuchi yetmas edi parranda yu darandani yetalab borardi insonu jinni yo'q qilib mamlakeat, yuborardi b degan mamlakat sabab mamlakatini endi aytyaptiki hokimlar gohida boshliqlar ana shunaqa o'zini bunday kuchiga uh, ishonib imkoniyatlariga ishonib gohida hissiyotga berilib ketib qaror qabul qilib yuboradi maslahat foydasi shundaki ana shunda atrofda o'tirgan odamlar ey taqsir o'zigizni bosing deydi hissiyotga berilmang bunday katta gapiryapsiz lekin o'ylab ish qilish kerak to'g'ri kuchimiz bor lekin kuchga suyanmaslik kerak deydi qarang bilqisda ana shu narsa bo'lgan ekanda maslahatdan keyin atrofdagilarga aytganki a bu podshohlar bir shaharga kirishsa hamma yoqni harob qilishadi azizlarni xor qilishadi mana shunaqa bo'lishini istamayapman men shuning uchun ham bir to'xtanglarchi unaqangi katta gapirmasdan hadya jo'natib ko'raylik hadyani qabul qilamimi yo'qmi shunga qarab ish qilamiz keyin deb chiroyli maslahatni bergan o'zi yana oxir ah, oqibat qarorni qarorni b o'zi qabul qilgan lekin demak maslahatdan mana shu yerda ko'p gap bor demak maslahatdan ko'p foydalar chiqqan mana bu narsa deyapti uni qiziqqonligi gohida boshliqlarni hissiyotga berilishligi salbiy ta'sir qiladi deyapti ummat hayotiga yomon oqibatlarga olib kelishligi mumkin masalan ibrat uchun aytaman davlat jamoatd mana shunaqa bo'lgan amirlari boshliqlari e bizdan zo'r yo'q urush ketdik bos deydi gazini ot hammani o'ldir deydi hissiyotga berilib oxir oqibat qarayapmizki hamma imkoniyatlar qo'ldan ketgan hech kim bilan maslahat qilmaydi ulamolar bilan maslahat qilmaydi boshqa jamoatlar bilan rioya qilmaydi murosa madora qilmaydi murtad deydi kofir deydi qarabsizki mana inqirozga uchradi busunanlarni olish kerak u firavn bo'lsa ham maslahat qilib ish qiladi kimdir aytadida sen qayerdan bilasan o'zlaricha o'zlari maslahat qilayotgandi o'zlarini ichida deydi ha o'zlaricha o'zlari maslahat qilaverish bilan ish bitmaydi ummat bilan maslahat qilish kerak ummatni ulamolari bilan ummat bilan deganda albatta hamma ummatdi qangi qalan qasang'i odamini ham maslahatga yaraveradi degani emas bu ahli shuro ah o'shalar bilan maslahat qilinadi mana bu holatda shuro bu his tuyg'uni jilovlovchi eng quvvatli muvaffaqiyatli bir narsa bo'ladi deyapti ya'ni odamlar hokimi atrofidagilar va raisni boshlig'i uni his tuyg'usini jilovlaydi shunda aslida ana shu his tuyg'uni jilovlash uchun hokimni atrofida bir mo'ysafitlar bo'lishi kerak ya'ni mo'ysafidlar bunday hayotni ko'rib gohida qiyinchilikka uchrab gohida emas aslida uchrab ya'ni haqiqatdan ham hamma vaqt bunaqangi katta gapiraverish foyda bermasligini bilgan tarixni bunday bir xabardorligi uh, uni bo'lgan tajribasi bo'lgan odamlar bo'lsa ana shular uni yuqoridagi shijoatini sal jilovlaydi y unaqa katta gapirish qilinavermaydi deb uni jarolab turish kerak bo'ladi ho'p ikkinchisi shuro ochiq bir xivor turlaridan bir tur ya'ni munozara ochiq uslubdagi munozara u munozara degani ya'ni maslahat kelishuv masalan bahs fikr almashinuvi va umumiy fikrni bilishlikka eng yaxshi uslub deyapti odamlarni fikrini bilishlikka ya'ni siz shunda <metada> o'ziz atrofidagilarni o'ziz haqidagi fikrini bilib olasiz ularni fikrini o'qiysiz ya'ni qani kim nima deydi o'rganasiz shunda masalan rasululloh zamonida munofiqlar mana shunday fosh bo'lardi uhud jangida hatto munofiqlar bilan ham maslahatlashilgan chiqamizmi yo'qmi deb abdulloh nubay mana uni boshchiligidagi munofiqlar chiqmaymiz deb maslahat bergan chiqqandan keyin ham qaytib kelishgan yana uhudga tashqariga chiqmaymiz o'tirish kerak madinada deb maslahat bergan Aa, ana o'shanda lekin bilingan keyin mana kim qanaqaligi aytuvdim senga deb boshlagan yani. munofiqlar odaa shunday qiladi aytuvdim senga deb boshlaydi ana shu ochiq uslubdagi munozara bu deyapti bahs ya'ni munosabat hamma o'zini munosabatini bildiradi ana shunda keyin ommaviy fikr bilinadi kim bilin siz haqizda yoki davlat haqida nima fikr qilyapti ya'ni ho'p uchinchisi islom qonunlari har bir shaxsga mana bunaqangi hozir maslahatlashilinsa o'zini bir jamiyatda o'rni borligini bildiradi deyapti va jamoatni ichida o'zini o'rni borligini his qildiradi ya'ni natijada ular sizga nisbatan ishonadi siz uni ya'ni bir odam o'rnida ko'rayotganligingizni his qiladi bitta odamdan maslahat so'rasangizda u judayam yaxshi ta'sir qiladi unga siz bilan uni o'rtasidagi aloqalar yaxshilanishligiga juda katta foyda beradi nima deysiz mana bu yerda debunday maslahat so'rasangiz u siz haqida yaxshi fikrga keladi ya'ni mendan maslahat so'rayapti meni bir odam o'rnida ko'ryapti meni o'rnimni bir bilyapti qadrimni deb fikr qiladi agar odamlardan maslahat so'ramay ish qilsangiz odamlar o'kinib qoladi o'zini kattakon deb olibdi bu hech kimdan bir bemaslahat ish qilyapti deb ya'ni o'kinadi o'ksinadi shunda g'am qiladi qayg'u qiladi masalan haligi oilada qarangda oddiy bir yigit aslida u haqqi u lekin otasiga okay. onasiga aytmasdan uylanib olsa nima bo'ladi mm -hmm. shunday siqilib ketadimi o'sha ota onasi men seni yedirib ichirib o'stirib shunaqangi bilarmon bo'lgin deb o'stirganmidim deydi bir og'iz bunday menga aytsang nima seni uylanmadirmidim deydi ya'ni aslida u ya'ni mm hech -hmm. qanday ta'siri yo'q otaga onaga u xursand bo'ladi aksincha kerak bo'lsa uylansa lekin mana bu yerda unaqangi o'zbilarmonlik qilganda o'kinib ketadi u siqiladi jamiyat ham xuddi shunday deyapti xususan ulamolar masalan yoki boshqa jamoatdagi hokimlar amirlar ular bilan bir og'iz bir maslahat qilmasdan turib bir bunaqangi ish qilinsa ular bu qalbida bu narsaga gina paydo bo'ladi yana takror aytyapmiz davlat jamoat mana shunaqa bo'lgan ulamolar bilan boshqa atrofdagi mujohidlar amirlar bilan maslahat qilmasdan turib to'rtta o'zlarini odamlari kelishib olib xilofatni e'lon qilib yuborishdi a shuni bunday bir maslahat bilan qilsa bir fikr bilan ulamolardan olib qilsa bir boshqa fikrlar kerak bo'lsa o'shanga muvofiqliklar bo'lardi o'ziga muvofiq ham fikrlar yig'ishardi ana shunday qilishmadida hammani o'zlariga dushman qilishga oxir oqibat qalbiga soldi kimdir aytadida ulardan chiqib bu yerda qalbigagina tushgan bo'lsa o'zini marazidan deydi unday emas odamni marazidan emas har doim ham uni ustu seni uslubingdan tushadigina shuning uchun ham maslahatga buyurilgann jamiyatda <köhöks> bir odam o'rnida ko'rinishligida yani u masalan jihod jamoatlarida mana qancha mujohid amirlar yoki ulamolar mujohid yok ulamolar ular ham to'p tepib yurgani yo'q edi ular ham shu dinni qoim qilish shu shariatga binoan davlat tiklash mehnatida shu g'oyada yurgandi xuddiki ular hech qilmay yurganda biz qildik deganday qilib e'lon qildik deohdi işte. bu yoqmaydi hech kimga ya'ni bunda siz bugungi kundagi odamlarni ayblasangiz agar nima yoqmas yoqmasekan diniy şey shior xilofot tiklash sen qanaqa odamsan unda ichingdagi marazing bormi deb birdan ular shunda kofirga chiqarishga harakat qiladida agar u narsani siz ayblasangiz aytyapmizku sahobalar zamonida shu xilofot masalasida tortishuvlar bo'lgan hatto abu bakrni xalifaligida mana insonlar bir guruhi kelib mendan bitta xalifa sendan bitta xalifa bo'ladi degan muhojirlarga ali roziyallohu anhu bayat bermayman deganlar keyin bayat berganlar a undan keyin mana usmon <imitation> roziyalohu anhui halifaligiga deysizmi tortishuvlar bo'ldi undan nima oshib ketdi tortishuvlar endi siz sahobalarni o'rtasidagi xalifalik masalasida tortishuv bo'lgan bo'lsa bu ummatdan siz bugun bir yarim ming yil o'tib ketdi qancha biz zaifmiz iymoniy qancha zaifmiz a bu ummatdan sizga xalifalik desa o zo'r qiling deb taslim bo'lishini kutasizmi hech kimdan bir og'iz maslahat qilmasdan qilsa ko'ryapsizmi ahvol qanaqa muammo qayerdan demak jamiyatda musulmon jamiyatda hammani bir o'rni borligini bildirish kerak deyapti mana shuro mana shu fursatni beradi deyapti har bir shaxs o'zicha uni fikrini mana o'zini rayini mahoratini jamiyatga taqdim qiladi mahorat egalari kashf bo'ladi ana shunda mana <laughs> rasululloh sallalloh alayhi vassallam haligi nimani sahobalarga savol tashlaganliklarini qarangda daraxtlardan bir daraxt bor bargi bar, to'kilmaydi uni misoli musulmonni misoli topinglarchi nima edi deganda hamma o'zini fikrini aytdi hech kim to'g'ri topolmadi abdulloh abullohumar shuni ichida de topdi indamay o'tirdi keyinchalik esa dadasiga aytdi dadasi aytmasanda dedi muhimi hozir bu yerdan olinayotgan foyda shu yerda <laughs> mana qarang shu sohada ilm ya'ni qiyos sohasida tashbih sohasida kimni ilmi borligi ki fosh bo'ldi ibn umarda shunaqa xususiyat bor ekan ko'ryapsizmi bunday savol tashlash odamlarga maslahat tashlash odamlarni qobiliyatini ochib beradi kimda qanaqa qobiliyat borligini ya'ni jamiyatga keyin ki u foydasi tegadi bunaqa odamlarni qobiliyat egalarini o'zini rayini ommaviy holda bu uh, taqdim qiladi va uni shijoatlantiradi bu narsa ertaga yana shunaqa qilib fikr qilishga undaydi bizda odamlarda shu maslahat yo'qolib ketganligidan odamlar fikr qilgisi ham kelmay qolgan shu to'nkab qo'ysa shu birovga shu sen qil deb bo'ldi agar bir odamdan maslahat so'rasangizda keyin uni maslahati to'g'ri bo'lsada uni siz qabul qilsangizda ommaviy bir ish qilib joriy qilsangiz haligi odam xursand bo'lib shijatlanib ketadi e mana shu meni fikrimdan chiqqan deb keyin yana fikr qilishni boshlaydi aqllar rivojlanadi shunda farosatlar oshadi odamlar ongi oshadi fikr qiladi yani. ko'ryapsizmi islom qanaqangi darajada an shunga e'tibor qilgan shroga shuning uchun ham to'rtinchisi shu'ro muhabbat tuyg'ularini qo'zg'aydi deyapti odamlarga tarqatadi fikr almashuvi ummat shaxslar o'rtasida mana buni tarqatadi bunga shaxsni qiymati bildiriladi deyapti yuqoridagi gapni o'zi bu yana shuni to'rtinchisi deb keltiribdi yuqoridagi gapni o'zi beshinchisi shuro nafsiy siqilishni ko'rinishlarini davolaydi ya'ni bir odam mana shu o'zidan o'zi o'kinib meni kallam ishlamaydi men odam emasman deb nafsiy tomondan qisilib shunaqa odamlar borda qarasangiz shunday balagi botqoqqa botib ketaveradi borgan sari odam bo'lmayman men deb undan bir og'iz mana bunaqangi masalalarda maslahat so'rasangiz deyapti ana shu nafsi siqilishi yechilib ketadi uni men men ham kallam ishlarekan shekilli da odamlar kelib mendan fikr so'rayapti deydi ana de shunda uni nafsiy bosimi siqilishligi yechiladi deyapti va <laughs> ko'nglida berkinib qolgan ginalari yechilib ketadi deyapti masalan bitta odam sizga nisbatan gohida sizni bunday gohida fikringizga hasad qiladiganlar bo'ladi hattoki shunaqa odamlar bor sizni masalan fikrli aqlli zakovatli ekaningizga hasad qilib kallasi ishlamaydi uni deb sizga hasad qiladi fikringizga endi ana shunaqa odamlarni hasadini siz keckizishingiz uchun undan borib maslahat so'rang xuddiki o'zigizni fikri ojiz inson qilib ko'rsating uni go'yoki fikrli qilib ko'rsating garchi o'ziz fikrli bo'lsangiz ham maqsad uni qalbidagi hasadini ketqazasiz ana shunda um, um, uh, u xursand bo'lib qoladi mendan bir fikr so'rayapti aytgandimku sizlarga o'zi kallasi ishlamaydi buni deyishi ham mumkin kerak bo'lsa mayli desa desin lekin bechorani qalbidan o'shanda kibri hasadi ketsin aks holda ertaga bir dushmanlik paydo bo'ladi va maxfiy bo'lib qolgan qalbidagi g'amlarini o'sha haligi yuqorida aytganimizdek ginalarini artadi adavlatni keyin rioyasini qiladi u yoki o'shanaqangi boshliqlarni rioyasini qiladi maslahat so'radi mendan deb ularni hurmat qiladigan bo'ladi va keyin rostgo'y sizga valo beradi u chinakamiga valo beradi yuqorida mana bilqi qissasiga o'xshab aytdiku bilqisni atrofidagi ayonlar unga chinakamiga valosini bergan ya'ni valosini degani siqdildan unga xizmatkor qilgan ish o'zingizga havola deb xursand qayerdan kelib chiqdi shu narsa blqisni mana shu shuro degan bir siyosatlari mana shu narsadan kelib chiqqan xuddi shunday shuro nizomida ummatga aslida sulton ummat ekanligi eslatilinadi ummat faqat qo'yga o'xshab boshqarilaveradigan narsa emas ummat aslida boshqaradi ummat o'zini o'zi boshqaradi va ummat aytdikku amirni boshqaradi boshliqni degan his beriladi ummatga keyin ummat tergashni o'rganadi amirni nima qilyapsan deb bunday maslahat berib unga tergashni o'rganadi va <laughs> davlat boshlig'iga eslatma berish bu sen shunchaki <laughs> şey vakilsan xolos ummatni nomidan gapiruvchisan xolos sen sen o'zboshimcha emassan deb keyin gapirishni o'rganadi odamlaran yettinchisi maslahat qilganda ollohni amriga bo'ysungan bo'lamiz bu ibodat bizga ya'ni shunchaki şey siyosat emas va rasululloh sallallohu alayhi vasallam sunnatiga ergashgan bo'lamiz sunnatga amal qilgan bo'lamiz bu sifat yuqoridagi sifatlarni hammasidan eng ustuni shu aslida chunki shuro nizomi muvaffaqiyatli bo'lishligini omillarini eng muhimi ham shunda ya'ni biz ibodat qilamiz shuro qilganda masalan tasbis namoz o'qigandek ibodat bu balki undanda buyuk ibodat chunki tasbiaab namoz o'qiganimiz foydasi o'zimizga lekin maslahat bilan ish qilsak foydasi uni ummatga shuning uchun ham undanda ibodat buyuk ibodat bo'ladi shunday deb endi mana bu kishi shu'ro haqida yana ba'zi ulamolar so'zlarini keltirgan ekanlar biz asosiy nuqtalarni o'qib tushuntirdik endi o'zi kim bilan maslahat qilinadi degan savol tug'ilishligi mumkin hamma sohada o'sha sohani egasi mutaxassisi bilan maslahat qilinadi diniy ishda işte, dindorlar bilan maslahat qilinadi hukm chiqarishda mana fuqarolar bilan maslahat qilinadi masalan binokorlik ishlari arxitekturlik ishlarida muhandislar bilan maslahat qilinadi va ishlab chiqarish sohasida sanoat egalari o'shular bilan maslahat qilinadi tijorat sohasida katta katta shunaqangi amaldorlar ishbilarmonlar biznesmenlar bilan maslahat qilinadi ekin tekin sohasida dehqonlar bilan maslahat qilinadi hammani o'zini sohasidagi mutaxassis bilan maslahat qilinadi ana shu ollohni buyrug'iki fasalu ah int bilmasanglar zikr ahlidan so'ranglar u nima zikr ahli o'sha sohani mutaxassisi degan ana shular bilan maslahat qilinadi hamma sohada o'zini <usun> egasi bilan maslahat qilinadi endi bugungi kunda bizda davlatlarda bu bor narsa dehqonchilikda dehqon dikant bilan tijoratda biznesmen bilan maslahat qilish lekin ne ko'z bilan ko'ringki dinga kelganda diniy idoradan maslahat qilinadi to'g'ri diniy idorani ekspertiziyasi deydi mana diniy idorani fikri deydi lekin ne ko'z bilan ko'ringki o'sha diniy idorada o'zi dindorlarni o'zi yo'q ko'ryapsizmi nuqson qayerda diniy idorada dindorni o'zi yo'q muftiy masalan arabchani bilmaydi aytyapmizu u boshqa u islomdagi chuqur ilmlarni qo'yavering endi siyosiy ilmlar avloiyot ilmlari v boshqa narsalarni qo'yavering diniy idorada de, muftiyman deb o'tirgan odam diniy idorani vakiliman de, deb o'tirgan odam asli dinga kirishayotgan odam bo'lib chiqadi nah, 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 nah. ahvol qay darajada jiddiyligini mana ko'rvering islomga kelganda loyiq nomzod o'ringa o'tirilishligiga ruxsat yo'q ya'ni chunki din rivojlanib ketmasin maqsad shu bu dinga kirishayotganligidan alomat bo'lmaydi nimadi boshqa hop shuning uchun ham ahli shuro o'tirish kerak o'sha yerda ya'ni dindorlar ulamolar hayat o'tirishligi kerak saviyalik saviyalik odamlar u yerda o'tirishligi kerak aytdikku salgina agar o'shanaqangi qobiliyatga yaroqlik bo'lsa uni qo'yilmaydi u yerga masalan o'zimizdagi shayx şey momin sodiq mufti aslida muftiy edi nimaga olib kelgandan keyin o'sha odam mufti qilinmagan o'zimizda op mayli ehtimol u kishini o'zi bo'lishni lekin nima bo'lganda ham o's o'shandak bir savoiyadagi odamni hech bo'lmasa qilinmagan sababi aytyapmizu bizda shu hozirgi kunda hamma sohada mutaxassis o'rniga qo'yiladi lekin diniy sohada emas aslida yuqoridagi gap ham har doim ham emas to'g'ri ya'ni hamma sohada emas lekin odatda ya'ni diniy sohaga kelganda mutaxassis o'rniga qo'yimaydi sababi shu din rivojlanib ketmasin balki ularni o'zini nima desa shu boshini chayqab turadigan rayini ma'qullab turadigan <imitation> odam o'niga <imitation> qo'yiladi maslahatchi kerak emas qisqasi diniy sohada bugungi kunda davlatlarga diniy sohada maslahatchi kerak emas ularga diniy sohada qul kerak ana shuning uchun ular o'zini shunaqangi bir kalla sislamaydigan na dinni na dunyoni tushunmaydigan bitta odamni olib kelib qo'yadi endi adolat haqida gapirgan ekanlar ikkinchi asos bu islomdagi poydevor bo'lgan qonunlardan qadimdan o'zgarmas bo'lib kelgan asoslar bu adolat bilan islom qoim qilinishligi adolat bilan dunyo boshqarilishligi uchun davlat islomiy davlat tiklaniladi tamkin ortdan ko'zda tutilgan g'oya shu ya'ni adolat haqida oyat hadislar keltirgan ekanlar mana shularni o'qib o'tamiz masalan olloh taoloolloh adolat va ehsonga buyuradi yana aytadi alloh omonatlarni egalariga ado qilishlaringni buyuradi va insonlar o'rtasida hukm qilsanglar adolat bilan hukm qilishga buyuradi oyatga e'tibor qiling mo'minlar o'rtalarida demayapti insonlar o'rtasida demak islom davlatini tiklashdan ko'zlangan g'oya adolatni qoim qilish insoniyat o'rtasida kerak bo'lsa ichimizda yahudiy yashasa ham yahudiyga ham adolat qilish mushrik bo'lsa mushrikka ham nasroniy bo'lsa nasroniyga ham adolat qilish chunki olloh insonlar o'rtasida adolat bilan huk qilishniana buyuryapti degan yoki boshqa oyatlarda keltirilibdi mana bular tushunarli endi o'z o'zidan adolatni ziddiga ham qattiq kurashgan ya'ni zulmga ham zolimlar qilayotgan ishlaridan ollohni g'ofil deb o'ylamang degan tahdid qilgan zolimlarga zolimlarni oqibatini xabar qilgan zulmni oxiri halokat deganman mana zolimlarni uylari huvillab yotibdi zolim bo'lganliklari sababdan degan halok qilib yubordikn yani. ularni oxiratdagi holatlaridan zolimlar ularni juftlarini hamtovoqlarini to'dalanglar deb mana kim uni hamtovog'i bo'lsa ham hammasi bir bo'lib jahannamga uloqtirilishligiga ogohlantirgan mana shunda bunday oyatlar juda ham ko'p adolatga buyurgan zulmdan qaytargan aslida mashhur so'zlari bor masalan yoritib beradi mana shu yerda olloh gohida kofir davlatga ham adolatlik bo'lsa nusrat beradi deganlar buni tasdig'i rum mana ularda adolat bo'lganligi uchun rivojlanib gullab yashnab kelyapti adolat o'ziga nisbatan musulmonlarga nisbatan emas har doim ham gohida musulmonlarga nisbatan ham to'g'ri to'g'rimasla lekin gohida zolim davlatga musulmon bo'lsa ham alloh taolo uni halok qiladi degan aytganlar zolim davlat musulmon bo'lsa ham uni halok qiladi nimaga axir bu musulmonku axir olloh unga yordam bermaydimi kofirga yordam berami olloh desa chunki ollohni nizomi bir qonuni bor, bor adolatga yordam beradi u adolatni ko'targanlar musulmon bo'lsa musulmonlarga uni ko'targanlar kofir posiq bo'lsa kofirlarga bu qonun uni ishlatgan odamga ishlaydi yani misol tarzda aytsak mana samolyotni kofir yasasa kofir uchadi uni musulmon yasasa musulmon uchadi to'g'rimi qonunni kim ishlatsa o'sha uchadi adolat ana shunaqa narsa kim uni ishlatsa o'sha uchadi yuksaklikka ko'tariladi ya'ni demak islomda tamkinni ortidan ko'zlangan maqsad shunday islomiy jamiyat qoyim qilishki unda adolat tenglik zulm ko'tarilishligi va zulmga kurash qoyim bo'lsin yani ana shu maqsad qilinadi mana biz buni tarixga qaraylik islom davlatlarida ko'ramiz tarixda payg'ambarimiz hialom <laughs> zamoni xulofarosdinlar zamonida yani ana shu yo'l ustida yurishgan ular yorqin yorqin suratlarini ko'ramiz adolatni payg'ambarimiz alayhi vasallam vassalam o'z nafslaridan qasos olib berardilar adolat darajasini qarang sahobalarga haqqini o'z nafslaridan olishga huquq berardilar mana janglardan bir jangda bir qamchi bilan yoki tayoq bilan bir sahobiyni qorniga bir turtib qo'yganlar rasulloh sallallohu alayhi vasallam to'g'ri tur deb safda ya'ni shunda ibso rivoyat qilgan mana shu qissani badr kunida deyilgan ekan qo'llarida bir kaltak bilan rasululloh sallallohu alayhi vasallam qavmni to'g'ilab chiqdilar safda ya'ni shunda yani. savad ibn g'aziya degan sahobiyni oldidan o'tdilar safdan oldinga chiqib olgandi shunda rasululloh sallallohu layhi vasallam qo'llaridagi tayoq bilan bir turibdilar qorniga uni savat savat to'g'ri turay dedilar shunda aytdiki haligi odam yo rasululloh og'ritdingiz dedi olloh sizni haq bilan jo'natgan adolat bilan menga haqqimni bering dedi ya'ni uch olaman sizdan deyapti og'ritdingiz qornimni ya'ni aytmoqchiki bunday sekingina to'g'ri tur deb qo'ysangiz ham turardim demoqchida go'yoki yi ko'rinishdan qornimga turtib og'ritdiz qornimni deyapti ya'ni menga tajovuz qildiz demoqchi ya'ni aslida asl zulm qilmaydilar tajovuz qilmaydilar sahobiy bu yerda bu narsani hozir qasddan qilgan lekin adolatni qarang siz shunda s qornlarini ochganlarda o'chingni ol deganlar turt meni ham qornimga deganlara ko'ryapsizmi baa jang maydoni sen nima deyapsan men nima deyapman hozir deysa bo'ladi rasululloh lekin shunday demaganlar chunki asli ana shu jangda hozir g'alaba qozonishimiz ana shu adolatga bog'langan aytdik y rasululloh qornlarini ochganlar lekin u kishini maqsadi savodni maqsadi emasdi rasulullohni o'ch olish yoki qornidan urish rasulullohnimasedi qasddan qilgandilar rasulullohni qornidan o'pish uchun ya'ni jangdan avval nima bunday qilding ey savod desalar aytganki ya rasululloh ko'rib turganingizdek jang hozir bo'ldi men esa oxirgi qiladigan ishim meni terim sizni teringizga tegishligini istadim ya rasululloh degan ya'ni hech u sizni urish yoki qasddan siz bunaqangi betka choparlik qilishlikni qasd qilmaganman deganda bugungi kunda haligi bir kasal odamlar bor na aytamizku yuzta qo'yni ichiga kirgizib yuborsangiz kuchukni iktalab chiqadi o'shani ichidan buni ham qulog'i bor ekan mana shunaqa narsalardan hadislardan o'zlarini shu betga choparligiga bir dalil olmoqchi <laughs> bo'ladi mana sahobalar rasulullohga bunday betiga gapirgan deydila de. aslida rasulullohga ulr uchun gapirmagan sahobalar muhabbat uchun shu darajada shunday qilgan yoki kimlardir kelib shundan dalil olmoqchi bo'ladiki rasululloh ham mana odamlarga gohida zulm qilib qo'ygan ekanlarku urib turtib odam borki endi zulm qiladida podshoh borki zulm qiladida deydi rasululloh zulm qilmagan bu eda zulm emas bu balki tarbiyalash uchun askarni haqiqiy urish ham edi rasululloh hali urganlari yo'q lekin bir turib turtganlar masalan ota bolasini tarbiyalash uchun uradimi gohida unda gunohkor bo'lmaydi zulm qilyapti deyilmaydi qo'mondon ham askarni urish haqqi bor lekin rasululloh insof bu yerda shu darajada hattoki uni aslida haqqi bo'lmasa ham rasulullohdan o'ch olishga lekin shu darajada adolatni oshig'i bilan qilishlikka harakat qildilar bu yerda ya, yana bir misol bunga mana adolat qay darajada qoin bo'lganligiga bir yahudiy sahobalarni biridan shikoyat qilib kelgan ey muhammad meni manavu sahobangizda to'rt dirhamim bor degan qarzim menga bermay yuribdi degan rasululloh unga ber deganlar pulini yahudiyga ya'ni shunda haligi odam aytganki sizninaf biyadi nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki qodir emasman men degan ya'ni pulim yo'q ye rasululloh deganda qodir emasman men unga aytdim men unga aytdim deyapti haligi sahobiy men yahudiyga aytdim beraman pulingni qachon rasululloh bizni yaqinda haybarga jo'natar ekan jangga senlarga urushgani deganda ya'ni o'shanda umid qilamanki biz o'sha g'animat olamiz bir narsalarni va o'shanda keyin senga haqqingni qaytaraman degan haligi musulmon ya'ni bu gapi xuddiki bir haligi ustidan kulishdek bo'lganda uni yaqinda biz sizlarga g'alut qilib boramiz sizlarni g'animat qilamiz keyin o'shanda beraman qarzingni deyapti ali sahobiy qisqasi ya'ni shunda rasululloha deganlar unaqaqi nima deganlar ber haqqini deyaptlar unaqa qilib haligi qu'bol qilib aytganda bizni musulmonlarda izovatsiya qilish deydiyu ustidan kulish yo'q unaqa birovunaqa ya'ni haqqini oldimi berish kerak yani seni o'zin haq yaqinda seni o'zingni g'animat qilaman keyin o'shanda beraman seni haqqingni deb unaqa qilib ustidan kulish bu yo'q rasululloh uch marta aytsalar bir narsani qaytib murojaat qilinmasdi ya'ni qayerdan ertagidan bo'lsa ham topib berish kerak edi rasululloh uch marta aytdilark mana shu narsani muhimi mana adolatni qarang <laughs> yahudiyga bo'lsa ham yahudiy kelib rasulullohni oldiga musulmondan shikoyat qilyaptida haqqini olib olyapti holbuki davlat musulmonlarniki lekin yahudiy adolat qilib haqqini berilyapti islomiy davlat tiklashlikdan ko'zda tutilgan g'oya ana shu hech kimni qirib yuborish azob berib o'ldirib yuborish bunaqa narsa emas yani. va rasululloh sallalloh alayhi vasallam kimga mana ollohni hududlari vojib bo'lsa qoyim qilardilar qarindoshmi u kattakonmi u kim bo'lsa ham mana imom buxoriyda kelgan hadis haligi qissani o'tgandik qurayshdan bir mahzumiya qabilasidan sharafli bir ayol o'g'irlik qilib qo'ygan endi bu qurayshni g'amga solgan ey shunday ayola qo'lini kesamizmi shu bechorani deb rasulullohga gapirishgan ya rasululloh shuni endi bir haligi usammani jo'natishib qo'lini kesishliki bir kechib yuborsak bo'lmaydimi deb usamani jo'natishgan kim jur'at qiladi deb usanmani jo'natishdi shunda rasulu usamaga bunday qattiq radiya bildirgan sen hali ollohni hududlaridan bir <laughs> hududga o'rtikashlik qilyapsanmi deb keyin xutba qilib aytganlar ey odamlar sizlardan avvalgilar mana shu sabab adashgan ularni ichlarida bir sharafli odam o'g'irlik qilsa qo'yib yuborihardida bu kattakonni teginma deb agarda bir bechora o'g'irlik qilsa olib kelib unga shariat deb ollohni haddini qo'llashardi deganlar allohga qasamki agar fotima muhammad o'g'irlik qilsa muhammad uni qo'lini kesadi deganlar adolat mana qarang u kattani qizi bu xotini <hatenü> bu o'g'li bu degan gap yo'q hammaga bir xil islomiy qonun qo'llanishligi maqsad aslida mana bugungi kundagi katakon tog'ut zonlar mana shu uchun islomni yoqtirmaydi agar chunki islomiy hukm bo'lib qolsa bularni qarab o'tirilmaydida bu palonchani bolasi uni o'g'li uni qizi deb o'shalarni o'zidan kerak bo'lsa boshlanadi chunki ummat aks holda halok bo'ladi kambag'al bechorani bolasiga qo'llayversa hukmni shariat deb turib ayda katakonlar qolib ketaversa ya'ni qonun ularga ishlamasa ana shu uchun bular aslida xohlamaydi islomiy qonun bo'lishligini o'zlarini qonuni bo'lishligini istaydi xuddi shuningdek mana imom molik o'zlarini muvatto kitoblarida rivoyat qilganlar said musayyab yo'lidan umar ibn xottob oldilariga bir musulmon bilan yahudiy tortishib kelib qolgan umar qarasalar haq yahudiyniki bo'lgan yahudiyga deb hukm qilganlar musulmon jamiyat jamiyat musulmonlarniki davlat musulmonlarniki lekin huquq bu yerda yahudiyniki bo'lganligi uchun unga qaytarilyapti musulmonni ziddiga hukm qilganlar yahudiyga beryaptilar mana shunda haligi yahudiy aytgan ekan ollohga qasam bil haq bilan hukm qildingiz degan yani, ekan gohida qanchasi iymon kirib ketganda shundan va umar roziyallohu anhu o'zlarini ishchilariga mavsum haj mavsumlari shunaqangi yig'inlarda buyurar ekanlar jamlanganda ey odamlar men ishchilarimni sizlarga urib sizlarni savalab pullaringni olishlik uchun jo'natmayapman yuqorida ham o'qidikku bu narsani sizlar o'rtalaringda ajrim qilish uchun jo'natyapman o'rtalaringda taqsim qilish uchun jo'natyapman kim shunday qilsa kim shunday qilsa ya'ni agar zulm qilayotgan bo'lsa tursin aytsin hozir degan ya'ni kim sizlarga zulm qilayotgan bo'lsa turinglar aytinglar deyapti shunda bir odamgina turdi aytgan ekanki ey amirul mo'minin sizni xizmatkorlaringiz boshliqlaringiz ya'ni haligi hokimlaringiz o'shandan faloncha hokim meni urdi yuz darra degan ekan shunda umar undan so'ragan nimaga urding degan tur deb turib keyin haliginga aytgan undan o'chingni ol degan shunda ibn amrioz aytgan ekanki ey amirul mo'minin agarda hozir <laughs> bunday qilsangiz sizga keyin bunaqangi davolar ko'payib ketadi hamma kelib men uni o'chi olmoqchiman men bundan o'chi olmoqchiman deb hammani oldida haligi amirlarda bir obro'si qolmay ketadi deganda amrnos keyin sizdan keyin shuni olib olishadi odamlar degan shunda umar aytgan ekanlar men o'ch olinmaymanmi rasululloh hattoki o'z nafslaridan o'ch oldirtirganlar degan yuqoridagi hadisga ishora ishoraqiyaptiar shunda amr nos aytgan ekanki qo'ying una hech bo'lmasa uni rozi qilaylik bir narsa qilib o'ch ol endi amirlarni urib haligi xalqni oldida hozir amirlarni obro'sini tushirmasin bir narsa qilib rozi qilaylik kelishuv bilan urgandan foyda yo'qku amirlarni hozir deyapti shunda umar ha mana unda qarshilaringda turibdi nima qilib bo'lsa ham rozi qilinglar degan ekanlar haligi odamni shunda ikki yuz dirham berib rozi qilishgan ekan ya'ni o'zi uni yuzdarrov urgan amir nohaqdan endi nohaqdanmi haqdanmi nima bo'lgan bo'lsa bu hamda o'shanda qisqasi buni hozir endi <laughs> nima qilsak rozisan senga desa ikki yuz yeah. dinor <laughs> ekan <ake>, ikki yuz <laughs> dinor bersanglar roziman degan ekan har bir qamchiga ikki dinordan bir dinor bir tilla tanga har bir qamchiga ikkita tilla tangadan berasizlar deyapti ana shunday qilib har bir qamchiga ikkita dinordan berib uni rozi qilishgan ekan agar rozi bo'lmaganda umar o'ch olardinsh shuningdek bir odam misrdan umar roziyallohu anhuni oldiga shikoyat qilib kelgan misrda amr ibn ibosi o'g'li amr ibn mosos voliy bo'lgan misrda ya'ni bir odamga aytgan ekanki qisqasi shikoyat qilib kelyapti umarni oldiga qisqasi kıs yuqoridagi odam qisani boshidan o'qiymiz misrda misrdama shikoyat qilib kelyapti aytgan kelib umar ya umari kelim sizga men zulmdan panoh so'rab keldim deyapti hop panohlanadigan odamdan panoh so'rading nima deysin ayt dedi haligi odam aytdiki men amr ibn ostini o'g'li bilan voliyni o'g'li bilan musobaqa o'tkazdim keyin undan o'zib ketdim musobaqada a keyin u bo'lsa kelib meni uryapti qamchi bilan shunday karamlik odamlarni o'g'lidan o'zib ketasanmi sen menman axir hokimni bolasi nimaga mendan o'zib ketding deb urdi meni degan zulm qildi menga deyapti bir rivoyatlarda aytilgan bu o'sha bir qiptiy bo'lgan ya'ni bir nasroniy bo'lgan deyishgan Ha, haligi amu nasisni o'g'li bilan musobaqa o'tkazdida yutqizib qo'ydi amu nosisni o'g'li keyin o'zi chidamasdan sen shunday karamliklarni o'g'ilidan o'tib ketasanmi deb urdi bu bechorani nomadlik qildi qisqasi ya'n ana shunda zulm ko'rdim men deb keldi umarni oldiga umar shunda amui nosga maktub yozgan meni ge oldimga kel degan o'g'lingni ham olib kel degan umar aytgan haligi amu nos kelgandan keyin qani haligi misrlik degan qamchini ol seni urgandek qilib ur degan haligi ura boshladi shunda haligi misrlik amu nusd o'g'lini ura boshlagan umar aytgan shunda ur karamlikni bolasini degan adolatni qoim qilyaptida mana o'zicha karamlikni bolasiman degan ur mana karamlikni bolasini deyapti anas aytgan haligi urardi misrlik ollohga qarsam u urganda biz xursand bo'lib ketardik degan qarang nima uchun sahobalar xursand bo'lib ketyapti u ursa misrlik uni bu sahobalar haligi osga ginasi borligidan emas yoki uni o'g'liga adolat qoim bo'layotganidan xursand bo'lgan shu darajada mana adolati sevganligidan sahobalar holbuki bo'lmasam u qipti dedik bir nasroniy nima uchun hozir musulmon urilsa nasroniy xumordan chiqsa xursand bo'lyapti ular chunki bu adolat bu adolatdan xursand bo'lishgan ginasi borligidan emasdeyapti haligi uraverdi uraverdi hattoki biz shu halgi to'xtatmagandan keyin to'xtatsa bo'ardi deb qoldik rahmimiz kelib ketdi ketgin deyapti shu darajada urdida amriroh bolasini so'ngra umar misrlikka aytgan haligiga endi amrimniosga qo'y qamchini degan uni ur degan kerak bo'lsa shunda haligi odam aytganki amiru mo'miin uni o'g'li meni urgan men haqqimni oldim bo'ldi dadasi urgani yo'q uni deyapti endi bu amrimn nosda haligi o'g'li abdulloh amrimunos emas u mashhur sahobiy boshqa bolasi bo'lganda u shunda umar amrimunnosga aytgan ekan muzkam qachondan beri sizlar odamlarni qul qilib oldinglar onalari uni hur tuqqan holda deganlar mashhur adolatga zarbi masal bo'ladigan kalima bu tarixda qolgan hokimni bir qiptiy nasroniyni oldida hokimni bolasini urdirib nasroniyga mana hokimga keyin umar roziylou xitob qilganlarki qachondan beri odamlarni qul qilib oldinglar sizlar hokim bo'lib hokimni bolasiman deb onasi hur tuqqan odamni deganlar xristianu deyapmiz mana ana shu misr ahlini mana qarang arab qilib yuborgan musulmon qilib yuborgan misr ahlini misrliklar nasroniylar bo'lgan qanchasi jizya to'lab yashashlik bilan musulmonlar xilofati tagida yashagan lekin haqiqiy musulmon bo'lib ketgan mana misr shunday musulmon davlatga aylanib ketgan ana shu adolat ta'siridan shunda amri nos aytgan ekanlar ya y men bilmagandim meni oldimga kelmagandi ham bu odam hozir bildim voqeani deganda ya'ni o'g'lim qilti bu keldi uzr uzur degan amri nos qisqasi mana qarang qanday adolat deyapti ho'p demak adolat haqida gap gapirilsa bu mavzu cho'zilib ketadi mana shu yerda tugatamiz mavzuni maqsad qisqasi islomiy davlat tiklanishligini tamkinni erishishlikni ortidan ko'zlangan maqsadlardan biri mana musulmonga bo'ladimi kofirga bo'ladimi adolat bilan hukm qilinadigan bir davlat tiklanishligi mana shu tamkin ortidan ko'zlangan bir g'oyalardan dedik keyingi g'oya al musavat tengxurlik jamiyatdagi fuqarolar o'rtasida teng huquqlilikni ro'yobga chiqarish maqsad qilinadi islomiy davlat qilishlikdan tamkinga erishishlikdan mana shu haqida gapiramiz hozir mavzuni mana shu yerda işte to'xtatamiz allohu alam